Kecha borib nima dedi? O'zingiz g'ibat qilma deysiz-u, yana so'raysiz. Ofisda baqir chaqir qildi. Ukasiga pul topib ber dedi. Voy, o'lmasam. Shohrux akam pul berdi. Shundan keyin yo'qoldi. Nima deb baqir chaqir qildi? Firmani ikkiga bo'lamiz. Voy, ola. Yarmini men olaman, yarmini sen dedi. Voy. Voy, o'lmasam. Abu firmani olsa bir oyda yib tugatadi-ku. Qanaqa bir oy? Ha. Bir hafta deng, bir hafta. Bir haftada to'ppa to'g'ri bo'lam. Bir haftada firmani ham yib bitiradi. O'zini ham sotadi. Shohrux nima dedi? Akasini tepib-tepib chiqarib yubordi. Akasini ya. Ammo boplabdi. Hazillashdim, oyi. Shohrux aka, jonimga tegdingiz. Tekinxo'r bo'lmay o'ling. Teshib chiqsin. Firmani to'liq o'zingiz olavering dedi. Shohruxni joniga tekkanda bolam. Bu xo'jayin katta o'g'lini sira iziga sololmadi-da. Oyijon, shu bilan informatsiyalar tugadi. Tugadimi? Tugadi. Bir duo qiling, ishga boray. Borasanmi? A choyni ichmading-ku, bolam. Yo'q, kech qolaman. Mayli, oy borib omon qaytgin, bolam. Ilohim, ishing martabang bundan ham baland bo'lsin. Ilohim. Sen ham katta joyda ishlagin, bolam. Rahmat. Nasib etsin. Amin, obul akbar. Uzr, kutirib qo'ydim. Istanbuldan do'stim qo'ng'iroq qilgandi. Biroz gaplashib qoldik. Xijolat bo'lmang. Mashinamiz tayyor. Yura qoling. O'lkangizni go'zalligini yaqindan ko'rmoqchiman. Shuning uchun yayov aylansak degandim. Zeynab xonim, yurtimizni piyoda kezib chiqa olmaysiz. Kuchimiz borcha aylanamiz. Keyin mayli mashinaga chiqamiz. Sizni qiynab qo'ymaymanmi? Aslo Zeynab xonim. Iltimos, meni xonim demang. Shunchaki Zeynab. Ixtiyoringiz. Unda ketdik. Ablah, Dilnozaga uylanaman dedim-a? Hali o'rtoqlarim bilan bir do'poslamasanmi seni? Ana o'shanda aqling kiradi. Nima qilsam ekan? Prokuraturaga topshirsammikin videoni? Agar topshirsam, Dilnoza meniki bo'lmaydi-da. Akasiga ko'rsatsammikin videoni? Ha, yo'q. U meni o'ldirib qo'yadi-yu. Dilnoza bilan yana bir gaplashib ko'rishim kerak. Agar ko'nmasa, videoni onasiga ko'rsataman. Qizingizni menga berasiz deb turib olaman. Onasi ham ko'nmasa, keyin prokuraturaga topshiraman. Hali ko'rasanlar. Umidaxon, agar xo'p desangiz, bu yerga tez-tez kelib tursak. Nega endi? Yo'q, siz boshqacha tushunmang. Qanaqa tushunay? Siz bilan gaplashadigan gaplarimiz juda ham ko'p, Umidaxon. Ofisda ham gaplashsak bo'lardi. Ofisda bo'lmaydi-da. Hamma
sizga hasad bilan qarayotganini sezmayapsizmi? Bizda shunaqa. Kimnidir omadi chopib, ishi yurishib ketib qolsa, uni ko'ra olmaydilar. Rostdan sezdim. Qizlarni qovog'i uyishi, chimirilib qarashi. Ana, yashang. Ammo qiz bolani begina erkak bilan kafeda o'tirish yaxshi emas. Axir, men begina emasman-ku. Boshlig'ingiz bo'lsam. Xullas gap bunday. Siz meni o'ng qo'lim bo'lasiz. Siz bilan eng muhim loyihalarni muhokama qilamiz. Yaxshi. Faqat sizdan iltimos. Ishxonadagi ikir-chikirlarga aralashavermang. Qanaqa ikir-chikirlar? Haligi qonun buzilishlari ko'p deganmisiz? Bularning hammasi vaqti-vaqti bilan tuzatiladi. Men halollik, pishiq puxtalik tarafdoriman. Umidaxon, shunchaki hozir meni vaqtim yetmayapti xolos. Bakir aka, men nohaqlik bor joyda chidolmayman. Ishxonada o'zgalarning haqqini yeyish, xodimlarni norozi qilish. Men barchamizga yaxshi bo'lsin deyapman xolos. Hozirgina aytdim-u sizga, hammasi joyiga tushadi. Hech kimning haqqi boshqada qolib ketmaydi. Siz, Umidaxon, bunaqangi mayda chuydalarga chalg'imang demoqchiman. Siz katta-katta loyihalar tashvishida bo'ling. Xo'p, qani, choydan iching. Ha, Shahzod. Chaqirtirganmiding? Menga dori kerak. Hoziroq. Mazam bo'lmayapti. Doridan-ku muammo yo'q. Lekin senda puldan muammo bor. To'g'rimi? Hali qarzlaring ham bor. Avval ularni to'la. Keyin esa bemalol istaganingcha beraman. Menga qara. Hey. Sen faqat meni yaxshi tomonimni ko'rding. Yomon tomonimni ko'rishni xohlamasang, aytganimni qil. Hop, hop, hop. Mana, ma ol. Keyingi safar so'raganimda o'ylab o'tirmasdan berishni o'rgan. Bo'lmasa o'zing yomon bo'ladi. Mayli, ko'rishamiz. Qo'lani ichib qo'y senga. Iflos. Juda ham chiroyli joylar ekan. Ha, shunday. Bunchalar go'zal bo'lmasa. Bu yerga tashrif buyurgan boshqa sayyohlar ham sizga o'xshab lol ekanliklarini aytishadi. Samarqand Sharq gavhari. Registon o'zining rang-barang bezaklari, ulkan gumbazlari bilan me'morchiligimizning noyob tarixiy yodgorligi sanaladi. Registon so'zining ma'nosi nima? Shaharning markaziy maydoni degani. Haqiqatan ham juda ham go'zal joylar ekan. Menga juda yoqdi. Zeynab xonim, men hozir kelaman. Xo'p bo'ladi. И
Zeynep? Yaxşı kız, belki oradan durar size. Oy. Zeynep hanım, Zeynep hanım, ahvalingiz yaxşı mı? Gapirsangizchi Zeynep hanım. Nima bo'lganini aytarsiz balki? Mehmonga ham shunaqa qo'pollik qilasizmi? Xuddi osmon yerga o'pirilib tushgandek. Iye, kechirasiz. Avval siz bilib, keyin gapiring, xo'pmi? Mehmoningiz xuddi bobosini belanchagida yotgandek yotsa, indamasligim kerakmi? Sal bo'lmasa belimni sindiraydi deya. Nimalar deyapsiz? Sizga ko'z uchib turgani yo'q, xo'pmi? O'zingiz qitmirlik qilgandirsiz-da? Ey, men yo'limdan tinchgina ketayotgandim. Birdan manavi xonim o'zini yo'qotib, ustimga yiqilib tushdi. Voy uzr, ish qilib belingiz sinib qolmadimi? Taylab qo'ying. Yon atrofiga ko'zini ochib qarab yursin. Sizamchi, mehmonni bu yoqqa tashab, o'zingiz aylanib yurmang u yoqda sanvib. Voy bo, balki bo'ynidan zanjir osib yurdingiz-siz, a? Rosa ko'p gapirar ekansizmi? Rahmatni o'rniga shuni gapingiz. Voy rahmat. Bo'ldimi? Endi ketsak bo'ladimi? Yoki sizga taom puli to'laylikmi? Rahmat. Shang'illamay ketsangiz bo'ldi. Yura qoling Zeynep. Başımıza gelenleri sorma Halik. Yine bir Nurcan yenge vakası. Nurcan yenge... Hayotim, nima bo'ldi? Nega siqilyapsan? Nimadan buncha tashvishdasan? Men senga qizimizni yubormaylik dedim. Qara, hozirdanoq qizimni sog'inyapman. Hayotim, 10 kun o'tadi, ketadi. Uni qaysarligi o'zingga ma'lum-ku. Buni mendan yaxshi bilasan. Voy, inson o'zi bilmaydigan joyga qanday qilib qizini yuboradi? Tushunmayapman seni. Meni yoshligim o'sha yerlarda o'tgan. U yer dunyoning eng tinch mamlakati. O yerni insonlari, havosi, suvi hammasi go'zal. Shunchalik ham beg'am ota bo'lasanmi? 10 kun ko'z ochib yumguncha o'tib ketadi. Sen siqilma. 3-4 kundan keyin Zeynep qaytadi, ko'rasan. Sen tashvishlanma. Uf. Sen bana başta söyledin mi bunu Nuri? Zeynep, fotoapparatingiz qani? Ha, esladim. Yiqilganimda yerga tushgandi. Orqamizga qaytaylik unda. Hozir bo'sh emasman. Kongress o'tkazyapman. Kongress. Qanaqa kompress? Bo'ldi, xalaqit berma. Men 100 milliardlik dividendni qo'lga kiritayapman. Xorzularim qursin. Shunchalik ham xomxayli bo'lamanmi? Hammayli. Siqilmang. Tuzatamiz. Keyin bemalol suratga olaverasiz. Zeynep xonim, menchan qadimsiz-chi? Men ham. Tamam. Unda siz bu yerda kuting. Men kelaman. Yiqilmang ham. Agar Zeynep xonim deb chaqirmasangiz, yiqilmayman. Xo'p bo'ladi. Munira, qayerdasan? Assalomu alaykum. Voy, asal qizim. Va alaykum assalom. Men sizning qizingiz emasman. Bilaman. Oying qani? Munira, qayerda qolib ketdi, a? Munira!
turing. Turing ketin dedim sizge. İltimas ketin dedim sizge. Asal kızım, cahilimi çıkarmagin. Turing bari. Bar dedim senge. Yetimçi. Nemeler deyip kulağımı digide bakır yapsan. Voy kızım. Nima bo'ldi senga? Shahzodaga. Nima bo'ldi qizim? Munira. Nima bo'ldi qizim? Oy joyding. Ketsinlar. Bu amaki yomon odam. Bo'ldi, bo'ldi qizim. Ketsinlar. Bo'ldi, o'zingni bos. Bo'l, sen xonangga kirib tur. Xo'pmi? Menga qaray. Uyimga kelishga kelibsiz. Nega qizimni yig'latdingiz? Sizdan so'rayapman, gapiring. Ey. Qizingni chakkaga o'chmasa nima qilay? A? Endi sen boshlayapsanmi? O'zichi. Boshim yorilib ketay deyapti. Menga qarang. Yashasiz, odamga o'xshab yashay. Bo'lmasa, umuman kelmang. Beqara. Chakkaga o'chadim o'zi yo'yum, a? O'chirmayman. Hammasi jonimga tegib ketdi. Siz ham jonimga tegib ketdingiz. Yo'qolib keting. Chiqib keting uyimdan. Yo'qoling dedim sizga. Jarovazingni. Qanjiq. Bo'ldi kechir jonim, bo'ldi qilgin. O'zim o'shalmay qoldim, bo'ldi qilgin. Yo'qoling. Tegmang menga. Shunaqa mahala. Siz hech qachon o'zgarmaysiz. O'zi to'g'ri aytishgan. Bukruni go'r to'g'irlaydi deb. Keting uyimdan. Ketaman. Lekin mana shu uyga. Boshqa qadamim bosmayman. Tushundingmi? Alo, Laylo, meni eshityapsanmi? Men senga aytdim-ku, Samarqanddaman. Qolaversa hozir ziyoratgohdaman. Keyin gaplashamiz, bo'ptimi? Xo'p. Nima desam ekan? Undan qanaqa qilib uzr so'rasam ekan? Meni to'g'ri tushunarmikan? Tilim aylamayapti. Hoy, siz. Meni kechiring. Mayli, kechirdim. Siz turk tilini bilasizmi? Albatta bilaman. Siz yomon yigit ekansiz. Nega buni boshidan aytmadingiz? Siz ham yomon qiz ekansiz. Nega mendan so'ramadingiz? Demak, har so'zimni tushunasiz. Albatta. Qulog'im eshitgandan keyin tushunaman-da. Sizga gapirganlarimni hammasini unuting. Tushundingizmi? Hech qachon. Unutish oson ekanmi? Oson. Meni hammi? Kechiring. Sizni ranjitmoqchi emasdim. Xijolat bo'lmang. Sizdan xafa emasman. Bizni turk tilini qayerdan bilasiz? Har qanday zamonaviy odam bir nechta tilni bilishi shart. Ingliz, rus tili, fransuz, turk tili. Qancha ko'p til bilsang, shuncha ko'p dunyo bilasan deyishadi.
O'zingizni juda ham yaxshi reklama qildingiz. Tarjimonmisiz? Yo'q. Biznes sohasida faoliyat yuritaman. Yaqinda liboslar tikishni yo'lga qo'ydim. Samarqandga ish yuzasidan kelgandim. O'zim Toshkentda yashayman. Toshkent? O'zbekistonning poytaxti, to'g'rimi? Ha, ha, poytaxt. Ha, men dizayner sohasida ishlayman. O'zbekistonning milliy liboslariga juda qiziqqanim uchun keldim. Serqiyosh o'lkamizga xush kelibsiz. Qalay? Sizga liboslarimiz yoqdimi? Juda yoqdi. İnsan har doim go'zallikka intilib yashashi kerak. Ochig'i bu gaplarni tur qizidan eshitaman deb hech ham o'ylamagandim. Ustozingizga rahmat. Rahmat. Bilasanmi, bu ulkan investitsiya. 2 trillion. Juda katta loyiha. Mega loyiha. Kimsan, Bill Gates tenderni yutqizib qo'ygan. Ha, tenderni yutqizib qo'ygan Gates-da. Men yutdim. Buni biznes deydilar. Har kim ham undalay olmaydi. Biznesda hamisha uzoqni ko'ra bilish kerak. 2 trillionlik loyiha osonlikcha qo'lga kiritilgan deb o'ylaysanmi? Hey, hey, 2 trillion. O'tib ketsam maylimi? Shoshmay tur. Menga aytyapsizmi? Ha, sizga aytyapman. Eshikni oldida shlakbaum bo'lib turmasdan qochib turing. He. Shlak. Hop. Vaqvaq ey. Kim bo'ldi bu qiz, ha? Bitta gapi bilan yuragimga nayda sanchdi. Ha. Men hozir bankka boraman. Hamma pullarimni yechib olishim kerak. Keyin sen oldinga boraman. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Sen hozir Londondamisan? Men ham yarim soatda boraman. Londonda tushlik qilmoqchiman. Shunaqa? Albatta. Nega? Londonda tushlik qilarmish. Tavba qildim. Biznes degani o'yinchoq emas. Uzr, gapga berilib, ismingizni so'ramabman. Ismim Zeynab. Istanbuldanman. Men ham ismimni aytaymi? Yoki shart emasmi? Qarzdor bo'lishni istamasangiz kerak. Meni ismim Shohruq. Iya, sindirib qo'yibsiz-ku. Menga bering, tuzattirib qo'yaman. Agar sizga qiyinchilik tug'dirmasa, tuzalganidan keyin xabar berarsiz. Yaxshi. Ha, tinchlikmi? Bu qizni chiroyli qilib o'rayapsizmi? Samarqandga keladigan har bir turist qizni shunaqa yo'ldan urarkansiz-da? O'zingizni kim deb o'ylayapsiz? Bering bu yoqqa fotoapparatni. Afsus, kechikdingiz. Biz allaqachon tanishib bo'ldik. Fotoapparatni esa menga esdalikka berdi. Bu yigit nimalar deb boshingizni qotirdi? Nega buncha soyadek sizga yopishib oldi? Men hozir militsiya chaqiraman. Bu yigitning oyog'ini yerga tekkizmay olib ketishadi. To'xtab, gapirish kerak. Bo'lmasa nafas tiqilib qoladi. Bir daqiqa. Militsiyaning raqami? Nozima. Ye? Yeah. Siz turkcha gapirdingizmi? Ha, albatta. Hali turkchani ham o'rganib olibsiz-da, qarang-a. Bu yigit turk tilini bilar ekan. Kamerani tuzattirish uchun oldi. Hammasi joyida Nozima. Bilib-bilmay gapiravermaslik kerak. Mayli, men boray. Sizga qo'ng'iroq qilaman. Tanishganimdan juda ham xursandman. Men ham. Onam har doim aytadi, qizim avval o'yla, keyin so'yla deb. Bechora yigitni xafa qilib qo'ydim-a.
Xafa bo'lsa o'ziga. Qanday til topishdingiz? Begonalardan ehtiyot bo'ling. Yaxshi yigit ekan. Ismi Shohruh. Har kimga ham ishonavermang. Yaxshi tanimaysiz-ku axir. Uning nigohlari samimiy. Bu ko'zlar hech qachon aldamaydi. Mayli shunday bo'la qolsin. Qani ketdik. Kızım. Ruhşona. Ruhşona. Kızım, kanısan. Kayırdısan. Ruhşona. Ruhşona. Alo. Alo, Nargiza. Qo'ng'iroq qilganmiding? Sekinroq gapiring. Nimaga baqirasiz? O'zing yaxshimisan? Uchrashuvimiz bor edi. Nega kelmadingiz? Nima bo'lgan o'zi sizga? Necha marta qo'ng'iroq qildim, javob ham bermadingiz. Men yomon odamman, bilib qo'y. Yana ichibsizmi? Ha, ichdim. Nima bo'pti? Bo'pti. Ertaga gaplashamiz. Seni ko'rgim kelyapti. Qayerdasan? Hozir boraman. Jinnimisiz? Shuncha kutganim yetadi. Men ketyapman. Sen yaxshi qizsan, Nargiza. Men yomonman. Qadringa yetmadim. Endi bilinyaptimi qadrim? Birdan esizga tushib qoldimmi? Bilasam, o'zim tushunmayapman. Nimani aytyapsiz? Xuddi yo'limni yo'qotgandayman. Arosatda qolgandayman, Nargiz. Shahzodaka, menga ham xuddi shunday tuyuladi. Maqsadingizga hech tushunolmayman. Doim meni aldab-aldab tashlab ketasiz. Chaqirilgan joyga o'zingiz kelmaysiz. Meni kechir, iltimos. Sizga nima bo'ldi? Nega kechirim so'rayapsiz? Mayli-da. Yaxshi dam oling, mayli. Ertaga qo'ng'iroq qilarsiz o'zingizga kelib. Qatti diye. Bakir Bahromovich, ishlaringiz zo'r-ku? Sizdan qo'rqish kerak. Bu hujjatlardan iz qolishim kerak. Ali, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat.
O'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat. Men siz zerikmadinglarmi? Nega shuncha kun ishga kelmading? Hoziroq muammolarim chiqib qolganda. Xo'jayindan ruxsat so'ragandim. İki hafta bo'lmayman deb aytib ketgandim-ku. Ha, mayli. Lekin yo'lingizda ko'p ishlar bo'lib ketdi. Nima bo'ldi yana? Xo'jayin tushgan ahvoldalar. Yolg'iz qizlarini berib qo'ydilar. Nima? Ha, bechora qiz yoshgina ketdi. Yomon bo'pti. Joy jannatdan bo'lsin. Mayli, hop. Men shuni qilay. Ana. Qalay xo'jayin? Bo'ladimi? A mana bu boshqa gap. Senga allaqachon aytuvdim. Yoqqan bo'lsa xursandman. O'zimga ham yoqdi. Sal eski bo'lsa ham, yaltirashini qarang. Ha, joyib. Shunday termilib turaveramizmi yoki ketamizmi? Bir narsa so'rasam maylimi? So'ra. Nega har gal viloyatlarga borsangiz, eng avval muqaddas joylarni ziyorat qilasiz? Eng avvalo o'tganlar ruhiga tilovat qilishimiz shart. Bu ona vatanimizdek zaminni yana qayerdan topasan? Ha. Diyorimiz go'zalligidan qayta-qayta bahra olgim keladi. Bunday qadamjonlarda bo'lsam, o'zimni yengil his qilaman. Tashvishlarim ham unutiladi. Mehr bilan ziyorat qilgan insonni ishlari ham yurishadi. Sizni tushundim. Mana buni ustiga ko'rsatgan. Aka, buni qayerdan topdingiz? Do'kondan sovg'a qilishdimi? Oldin tuzatib, keyin sovg'a qilishmaydimi? Senga faqat hazil bo'lsa-da. Hayda mashinani. Hop. Nozima, bugungi kun uchun sizdan minnatdorman. Juda yaxshi o'tdi. Agar sizning yiqilganingizni aytmaganda, hammasi yaxshi o'tdi. Nozima, sizlarda uzr so'zi qanday aytiladi? Uzr? Uzr? Agar o'zbek tilini o'rganmoqchi bo'lsangiz, sizga lug'at kitobini beraman. Kerakli so'zlarni o'rganib olaverasiz. Juda yaxshi bo'ldi. Sizga katta rahmat, Nozima. Mayli, yaxshi dam oling. Qolganini ertaga gaplashamiz. Xayrli tun. Xayr. Xo'jayin, mumkinmi? Kir. Xo'jayin, hammasini eshitdim. Oxiratlari obod bo'lsin. Allohning irodasi ekan. Xo'jayin, agar xohlasangiz, qizim hali yosh edi. Onasidan yolg'iz qolgan. Yakka yolg'iz yodgorim edi. Nasrab qola olmadim. Qizim noto'g'ri ish qilayotganini bila turib ham unga qattiq tura olmadim. Hammayi o'zimda. Bilasanmi, onasini o'limidan so'ng unga e'tibor ham bera olmadim. Qizimga mehr berish o'rniga men ham o'zimni olib qochdim. E'tiborsizlik qildim. U esa bir yigit bilan tanishib, uning shirin so'zlarga, yolg'onlarga uchib meni tashlab ketdi. Agar xatolarimni o'z vaqtida to'g'rilaganimda hozir bolajonim yonimda bo'lgan bo'larmidi. Xo'jayin, bir narsa so'rasam maylimi? So'ra.
Haligi kızingiz qanday qilib? Qizim joniga qasd qildi. Joniga qasd qildi. Joniga qasd qildi. Men Umarazni topishim kerak. Topsam o'z qo'llarimni bo'g'ib o'ldiraman. Xo'jayin, mayli men unda bora qolay. Mayli. Nimaga bu qizning telefoni o'chib, tinchlikmikan o'zi? Bu ham ishqilib bir balo qilmagan bo'lsin-da. Bu yerda oylik hisobotimiz to'liq keltirilgan. Xo'p, yaxshi, muammolar yo'qmi? Ilg'or xodimlarimizni alohida moddiy tomonlama rag'batlantirsakmikan degandim. Shunda ularga dalda bo'lardi. Yaxshi. Unda ism-shariflarini va yutuqlarini menga yozib berasiz. Eng muhimi, ularga erkinlik berish kerak. Xo'p, bo'ladi. Ijodiy ishda bu juda ham muhim. Tushunarli. Boshqa ishlar joydami? Hammasi nazoratimizda. Yaxshi. Soliqlarni vaqtida to'laganmiz. Daromad ko'rsatkichi yuqori. Juda yaxshi. Ha, shahardagi mehribonlik uyiga ajratilgan mablag'lar nima bo'ldi? Yetkazildimi? Menga natijasini aytmadingiz. Ha, bir hafta bo'ldi. Hisobotlar bor. Uzr, yodimdan ko'tarilibdi. Xo'sh. Kechirasizlar. Nima gap? Shohroq aka, fotoapparatni tuzatib keldim. Xo'p, yaxshi, mashinada turursan. Xo'p, bo'ladi. Sizga ham ruxsat. Tanishib chiqadigan ishlarim bor edi. Xo'p. Xo'p. Xayrli kun Zinab. Mazza qilib uxlading, to'g'rimi? Endi yuz qo'lingni yuvib, bugungi rejalaringga kirish. Alo, eshitaman. Salom Zinab. Men Nozimaman. Yarim soatda boraman. Xo'p, tezda tayyor bo'laman. Xo'p, bo'ladi. Nozima ekan. Men esa Shohruh deb o'ylabman. Raqamimni olgan edi. Qiziq, qo'ng'iroq qilarmikan?
Ana ve Türk kızı, beni yomon yigit ekansiz dedim ha? İsmini nima degan diye? Eslolmayapman. Xotiramga nima bo'ldi? Lekin cholo qushidagi Feridaga o'xshagan chiroyli qiz ekan. O'zi Feridadan chiqib o'tirib tukish og'ruq. Tezroq mana bu qog'ozlarni biror narsa qilsang-chi. İflos! Sen ham odam mısan o'zi? Ki? Bakir aka? Bu kız qanday jur'at qildi? Hey, sizni haqorat qildi ya? Takagan ismi et. Yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Bu qizchi yulduz bo'lib, haddidan oshibdi. Stirva. Bu qizni-chi sudga berish kerak. Kerak bo'lsa sizdan tiz cho'kib uzr so'rasin. O'zim bilaman nima qilishni. Tarbiyasiz. Yo'q. Bakir aka. Hech nima demadiz-a? Ya o'chir ovozingni.